Alo, PUBG'chilar, mendan uzoqlashmay turinglar. Deyaverasizlar bemalol. Qaranglar, Poco F7 Ultra telefoni. PUBG'chilar albatta uzoqlashmaymiz, chunki bu yerda 5-6 xil sizlarga telefon ko'rsatib o'taman. Poco firmasidan F7 Ultra. Buni 12 ga 256 gigabaytligi bor va 16 ga 512 gigabaytliklari bor. Keyingisi Poco F7 Pro. Bunda ham xuddi shunaqa 12 ga 256 ligi bor va 12 ga 512 gigabaytli xotiralari bor. Keyingisi legendarniy Poco X7 Pro. Mana bu eko koja qilib ishlangan, yarmi qora, yarmi sariq. Batareyka quvvatlari 6000 mAh. Bu hozir uchta ko'rsatgan telefonim 120 FPS ochib beradi. Mana bu X7 Pro'ning qora sveti. Bunisi green sveti. Mana bu o'sha anchadan beri o'ynab kelayotgan telefoningni Poco X6 Pro hali ham sotuvda bor. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi arzon narxlarda. M6 Pro budjetli variantlari Poco S75. Qaranglar. Mana budjetli variant. 4900 mi shunaqa 4900 5900 rubllik telefon. Bir xil qilib ishlab qo'ygan, buni sal kattaroq qilib. Mana 3 xil rasvetkada bu telefonlarimiz ham. Qaranglar. Poco telefonlarning hamma turidan bor. Bemalol Abdusaxiy do'konlariga kelsanglar bo'ladi.